Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Siz tez-tez sovqatasizmi? Doimiy sovuq sizni qiynayaptimi? Yoz oylarida ham sovqatasizmi? Demak, sizda qandaydir kasalliklar mavjud. Ushbu video lavhamizda doimiy sovqatishning 10 sababini sizlarga aytib o'tamiz. Demak, ozg'inlik. Tana vaznining indeksi 18.5 dan kam bo'lganda inson oson sovqatadi. Birinchidan, ozg'in odamda tanani isitib turuvchi yog' zaxirasi kam bo'ladi. Ikkinchidan, ozg'inning organizmi energiyani kam sarflaydi. Shunga muvofiq moddalar almashinuvi sekin kechadi va issiqlik kam ajralib chiqadi. Biroz semirsangiz, boshqa sabablar bo'lmasa, sovqatish holati ham o'tib ketishi mumkin. Qalqonsimon bezdagi muammolar. Qalqonsimon bez funksiyasining pasayishi gipotireozning belgilaridan biri. Doimiy sovqatishdir, chunki bu bez ishlab chiqaradigan gormonlar kamayganda organizmda modda almashinuvi sekinlashadi. Doimiy sovqatish sochning kuchli to'kilishi, terining o'ta quruq bo'lishi va doimiy charchash holati bilan birga kuzatilganda albatta shifokorga murojaat qiling. Temir moddasining yetishmovchiligi. Temir moddasi eritrotsitlar tomonidan kislorodning to'qimalarga tashib berishda qatnashadi. Uning yetishmovchiligi bu jarayonning yaxshi kechmasligiga olib keladi. Natijada organizmda bir qancha muammolar kelib chiqadi. Doimiy sovqatish shularning bir belgisi sifatida yuzaga chiqishi mumkin. Qon aylanishining yetarli bo'lmasligi. Yurak va qon tomirlaridagi ba'zi muammolar tanadagi qon aylanishining yetarli bo'lmasligiga olib keladi. Bunda ko'pincha qo'l va oyoqlarning uchlari muzdek bo'lib turadi. Bunday muammolarning oldini olish uchun zararli odatlardan voz kechish kerak. Uyquning yetarli emasligi. Uyquning surunkali kam bo'lishi organizm uchun stress hisoblanadi. Bunda moddalar almashinuvi sekinlashib, qon aylanishi yomonlashadi. Suvsizlanish. Suv organizmda modda almashinuvi jarayonlari kechadigan asosiy muhit bo'lib, uning kamayishi bu jarayonlarning sekinlashuvi va o'z navbatida energiyaning kam ajralishiga olib keladi. Vitamin B12 yetishmasligi. Vitamin B12 yetishmasligi kamqonlikka olib keladi. Bu o'z navbatida to'qimalarda kislorod yetishmasligi va almashuv jarayonlarining sekin ketishiga olib keladi. Bu vitamin hayvon mahsulotlari, go'sht, baliq, sut tarkibida uchraydi. Ayollar organizmi. Doimiy sovqatish ko'proq ayollarda uchraydi. Buning sababi oxirigacha aniqlanmagan. Qandli diabet. Bu kasallik vaqt o'tishi bilan diabetik neyropatiyaga olib keladi. Bunda mayda qon tomirlarida qon aylanishi buzilib, periferik nerv tomirlari shikastlanadi va terining junjikishi, jimirlashi, barmoqlarda og'riq kabi belgilar paydo bo'ladi. Kam harakatlilik. Kam harakatlilik natijasida modda almashinuvi sekinlashadi. Buning ustiga mushaklar ham rivojlanmagan bo'ladi. Mushaklar issiqlikni tutib turuvchi qatlam hisoblanadi. Jismoniy harakatni ko'paytirib, mushaklaringizni rivojlantirsangiz, doimiy sovqatish muammosidan qutulishingiz mumkin. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.